mana shu jar yoqasida dam olgan bo'larmidingiz dorsetda edi yang ajabtovur sayyohlik xizmatini yo'lga qo'ygan hammasi tik qoyalar va ulkan jarlik tufayli yeah, you... jarlikda qanday dam olish mumkin jar yoqasiga kelasiz ammo xavfsizlik jihozlari bo'lishi shart keyin pastga tushasiz kechqurun osma chodirda maza qilib dam olasiz miriqib uxlaysiz hamma uyda o'tiraverib siqilib ketdi tashqariga chiqqisi keladi pandemiya sayyohlik sohasini butkul o'zgartirdi yoz bo'yi britaniya plyajlari tiqilinch edi chunki ko'pchilik chet elga sayohat qila olmadi biroq odamlar dengiz bo'yiga faqat bir kunga chiqib kelishardi ya'ni mehmonxonalar bundan foyda ko'rishmagan britaniyada ichki turizm daromadi qariyb yarmiga qisqarishi kutilmoqda bu iqtisod uchun 60 milliard dollarga yaqin yo'qotish işte degani. Hozir qonun qoidalar tez tez o'zgarmoqda shu bois ayrim sayohat markazlari kasod bo'lmasligi uchun yangicha dam olish yo'llarini izlashyapti bu juda g'alati qanday his qilyapsiz oldin ham kempingga borganman lekin bunaqasini ko'rmaganman tog'larga chiqib yurgan bo'lmasangiz bunday dam olish haqiqiy yangilik bu kecha endi mana shu yerda uxlayman hojatga qanday boraman ana bu quvursimon idishni ko'ryapsizmi zarurat bo'lganda ehtiyotkorlik bilan muvozanatni saqlagan holda yelim xaltaga bo'shanasiz so'ng xaltani zich yopiladigan shu idishga solasiz biz qiladigan ish tabiatga ta'sir qiladi ko'p tijoratlar kasod bo'lmaslik uchun kurashmoqdalar o'ziga xos yo'llar izlashyapti bunaqa dam olish esa haqiqatan aql bovar qilmas Right then. Time to get into my sleeping bag. yaxshi endi qop ko'rpamga kiraman boshqa hech joyda ijtimoiy masofaga bu qadar rioya etgan holda dam ololmasangiz kerak